Ana oxirgi 3 oy ichida O'zbekistonga Shabnam Olashkurova nomi keng tanilib ulgurdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ko'plab odamlar sizni boshingizga tushgan ishlarni muhokama qilishdi o'tgan 3 oy davomida. O'zingiz qanday fikrdasiz? Shabnam Olashkurova blogerlik faoliyati uchun 3 oy tutib turildimi yoki rasmiylar aytgandek davolanib chiqdimi? Endi mana o'zimni fikrimni biladigan bo'lsangiz, buni nafaqat o'zimni fikrim, bu katta ko'pchilikning fikri. Bu meni qasddan ushlab turishdi. Buni bemalol ayta olaman. Men hech qachon hech qanday ruhiy kasallikka chalinmaganman. Bu bizni avlod ajdodimizda ham bunaqa kasallik bo'lmagan. Lekin aynan qaysi faoliyatingiz uchun bunaqa tutib turishdi deb o'ylaysiz? Shu Xorazmdagi bo'lgan voqealar tufaylimi? Katta ko'pchilikka ma'lum. Faoliyatim bilan tanish bo'lgan odamlar men asosan mana shu norozilik namoyishlarini yoritib boraman. Mana shu norozilik namoyishlarini yoritishim kimlargadir xush kelmadi. Nafaqat Xorazmdagi faoliyatim, butun respublika bo'ylab olib borgan faoliyatim bu tepadagilarga to'g'ri kelmagan, ma'qul kelmagan. Aynan o'shaning uchun meni mana shu ahvolga solishdi deb o'ylayman. O'tgan 3 oy ichida qanaqa ahvolda yashadingiz? O'tgan 3 oy ichida endi batafsil gapirib berishni xohlamayman, lekin men yaxshi o'tdi deb ayta olmayman. Chunki u yerda ko'plab huquqlarim topdaldi. Hatto qanaqa tabletka ichayotganim, qanaqa ukollar olayotganimni o'zimga aytishmadi. Qancha so'rasam ham menga majburlab tabletkalar ichirishdi, majburlab ukollar qilishdi. Lekin rasmiylar umuman boshqa fikr bildirishdi o'tgan 3 oy davomida. Ya'ni sizni ahvolingiz yaxshi, yashash sharoitingiz yaxshi, hatto buni advokatingiz ham tasdiqladi. Buni qanday izohlaysiz? Endi ahvolim deganda meni tashqi ko'rinishim, tashqi ahvolim bu yaxshi bo'lishi mumkin, lekin menga nisbatan bo'layotgan bunday huquqlarimni toptashlari meni ahvolim yaxshiligini bildirmaydi. Tashqi ko'rinishimga nisbatan baholashgan bo'lsa ajab emas. Qandaydir bosimlar yoki ruhiy, jismoniy qiynoqlar, bunday holatlar ham kuzatildimi? Jismoniy qiynoqlar kuzatilmadi, lekin aynan ruhiy bosim o'tkazildi. Bu ruhiy bosim o'tkazildi degani men aynan mana shu narsani intervyu berishni o'zim ham xohlab yurgandim. Meni o'sha yerda o'tirishimning asosiy sababi Muhammad Solih va Do'stnazar Xudoynazarlarga qarshi intervyu ko'rsatma berishimni xohlashdi. Men ularga qarshi ko'rsatma bermaganligim tufayli ruhiy kasalliklar shifoxonasida yotib chiqdim. Bu sizning ishingizda Muhammad Solihning qanday aloqasi bor? Aloqasi shundaki, o'sha men himoyasiga otlangan va o'sha uni Toshkentga qarindosh urug'lari bilan najot istab yo'lga chiqqan Mahmud Rajabni o'zi Erk partiyasidan bo'lgan. Mana shu sababli Muhammad Solih bilan bog'lashga harakat qilishdi. Nafaqat mana shu narsa, umuman qanday faoliyatim bo'lmasin, hammasini aynan Muhammad Solih bilan asossiz ravishda bog'lashga urinib kelishgan. Bu birinchi marta emas, har qanaqa tergovlarga kirgan paytimda ham faqat meni faoliyatimni Muhammad Solih bilan bog'lashga urinib kelishgan. Haqiqatda bu bog'liqlik bormi? Asossiz bu bog'liqlik bog'lashlar. Endi o'sha ruhiy kasalliklar shifoxonasidagi sharoit haqida gapirib o'tmoqchiman. U yerda inson uchun sharoit yaratilmagan. Issiq suv, sovuq suv mavjud emas. Sovuq suv soatiga beriladi. Ertalab 2 soat, abetda 2 soat, kechqurun 2 soat. O'sha 2 soat ichida ulgurib qolsangiz, yuvinasiz, unda ham sovuq suvga. U yerda inson uchun hech qanday sharoit yaratilmagan. Ruhiy kasallarni inson deb qarash deyarli kuzatilmaydi. Demak, siz o'zingizni blogerlik faoliyatingiz uchun jazolangan deb hisoblaysiz? Albatta, men o'zimni blogerlik faoliyatimni erkin mana shu fikr bildirganim uchun, erkin yorita olganim uchun jazolandim deb hisoblayman. Ayni vaqtdagi, hozirgi kundagi matbuot, blogerlik faoliyat, umuman olganda O'zbekistonda mavjud so'z erkinligi borasida shu vaziyat borasida qanday fikrlar bera olasiz? Men aynan o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, biz hali so'z erkinligiga yetib kelmadik. Buni nimada izohlash mumkin, nimada ko'rish mumkin? Mana men so'z erkinligiga ishonib, bir yil davomida katta faoliyatni yo'lga qo'ydim. Mana shu faoliyatim sababli jazolanib chiqdim. Demak, biz hali so'z erkinligiga yetib kelmadik.
Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonda oxirgi 2-3 yil ichida blogerlik faoliyati ancha rivojlandi. Ancha mustaqil jurnalistlar, blogerlar maydonga kelib chiqdi. Lekin hali birorta blogger yoki mustaqil jurnalistning boshiga sizning boshingizga tushgan kunlar tushmadi. Nima uchun, nima deb o'ylaysiz? Aynan siz shunday holga tushdingiz. Men o'sha ma'muriy javobgarlikka tortilganimda ochlik e'lon qilganman. Chunki o'sha ma'muriy javobgarlik muddatini o'tayotgan paytimda menga nisbatan g'ayri-insoniy munosabatlar bo'lgan. O'sha ochlik e'lon qilganim sababli meni ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizgan. Aslida bu narsa, ochlik e'lon qilish, bu norozilikning bitta ko'rinishi. Buni ruhiy kasallik deb baholashni o'zi ahmoqlik. Chunki meni o'sha ochlik e'lon qilishdan boshqa hech qanaqa o'zimni himoya qiladigan choram yo'q edi. Farzandlaringiz oldiga qaytdingiz. Endi hayotingiz oldingidek iziga tushib ketdimi yoki qandaydir tahdidlar yoki qandaydir kuzatuvlar kuzatilmoqdami? Meni o'sha ruhiy kasalliklar shifoxonasidaligimda ombudsman, xotin-qizlar qo'mitasidan borib ko'rib ketishdi. Men buni himoya qilishdi deb ayta olmayman, chunki haqiqatan ham ko'rib ketishdi. Men himoya qilish deganda avvalo meni huquqlarim bilan tanishtirilishi, oyoq osti bo'layotgan huquqlarimni aytganimda o'sha oyoq osti bo'lgan huquqlarimni tiklab berishlarini himoya qilish deb tushunaman. Ular faqat meni ko'rib ketishdi. Bu ko'rib ketishni esa men xabarbozlik deb aytagan bo'lardim. Ular xabarbozlik bilan shug'ullanishdi. O'sha paytda menga va'da berib ketishgan, ish bilan ta'minlaymiz. Mana chiqib kelganimga ham ancha vaqt bo'ldi, hali ham ish bilan ta'minlanmadim. Bundan tashqari menga nisbatan bosimlar yana bo'lyapti. Chunki ruhiy nima deydi? Sog'liqni saqlash vazirligidan men uyda yo'qligimda ota-onamni oldiga kelishgan kechki payt soat 6lar atrofida, bu 6-yanvar kuni shu hodisa bo'lgan. Meni ruhiy kasalliklar shifoxonasiga ro'yxatga qo'yish masalasida. Endi bu menda, endi boshqalarda ham shunaqa savol tug'ilishi mumkin. Qanday shifoxonada kechqurun soat 6dan keyin ro'yxatga qo'yish mumkin? Ular meni olib ketishmoqchi bo'lgan, olib ketishga kelishgan deb hisoblayman. O'shaning uchun ham yashash joyimni o'zgartirishga majbur bo'ldim. Men hozir ham o'zimni bosim ostida deb hisoblayman. Hozir ham taqdirim xavf ostida deb hisoblayman. Ya'ni bosim aynan shu ruhiy kasalxonaga ro'yxatga qo'yish ko'rinishida kechmoqda. Yana yotqizishga urinishlar bo'lyapti. Mana shu blogerlik faoliyatim davomida qo'yadigan postlarim tagida har xil mavzuda kommentariylar yozishadi. Mana meni chiroyligina farzandlarim borligi, mana shu faoliyatimni nimaga amalga oshirayotganim, qalbida har qanday vijdoni bo'lgan inson farzandlari bormi, boshqa bormi, mana shu kuzatilayotgan nohaqlarga qarab, nohaqliklarga qarab jim o'tira olmaydi. Men ham xuddi shunday xalqimizga nisbatan bo'layotgan har xil nohaqliklar, aynan hokimiyat vakillari tomonidan, undan tashqari mana huquqni himoya qilish idoralari tomonidan bo'layotgan bosimlarni ko'rib jim o'tira olmasligimni sababidan blogerlik faoliyatiga qo'l urganman. Ya'ni ayrim odamlar fikrlagandek, manfaat ko'rmasa, manfaat izlamasa blogerlik qilmaydi degan qarash sizni faoliyatingizga to'g'ri kelmaydi. Bu narsani boshqa bloger do'stlarim ham tasdiqlashlari mumkin. Bloger hech qachon o'z manfaatini ko'zlagan taqdirda ham manfaat ko'ra olmaydi. O'zini manfaatidan ko'ra kattaroq zarar ko'radi. Qachonki u bloger bo'la oladi, o'zini manfaatidan xalq manfaatini ustun qo'ya olgan taqdirda, o'zidan kecha olgan taqdirda u haqiqiy bloger bo'la olishi mumkin. Blogerlik faoliyatim uchun jazolandim, deyapsiz. 3 oy farzandlaringizdan uzoqda bo'ldingiz. Bundan 2 oy oldin onangiz bilan gaplashganimizda, ya'ni BBC ga gaplashganda onangiz farzandlarini oldiga qaytsa bo'ldi bolam degan fikrlarni ilgari surgan edilar. Mana endi qaytdingiz. Endi ham blogerlik faoliyatini davom ettirasizmi? Ya'ni shuncha bosimlar davom etmoqda deyapsiz. Shunday bosimlarga qaramasdan blogerlik faoliyat bilan yana shug'ullanmoqchimisiz? Men har qanday bosimlarga qaramasdan, nafaqat blogerlik faoliyati bilan, endi rasmiy ravishda inson huquqlarini himoya qilish sohasida ham o'z faoliyatimni yo'lga qo'ymoqchiman.
inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotlarga a'zo bo'lib, mana shu xotin-qizlar huquqlari, bolalar huquqlari, umuman olganda inson huquqlari bilan shug'ullanmoqchiman. Inson huquqlari himoyasi sohasida faoliyat yuritmoqchiman. Nima deb o'ylaysiz, bu o'ylab turgan rejangiz ertadan keyin rasmiylar bilan qarama-qarshiliklar, ziddiyatlarni yanada ham kuchaytirib yubormaydimi? Rasmiylar bilan ziddiyatlarni o'ylaydigan bo'lsak, biz hech nimani rejalashtirmasligimiz, hatto uydan chiqmay qolishimizga to'g'ri keladi. Rasmiylar bilan ziddiyat bu har doim bo'lib kelgan. Mana shuning uchun men hech qanday ziddiyatlardan cho'chimayman, hech qanday ziddiyatlardan qo'rqmayman.